Qur'onda Iskandar Zulqarnayn qurdirgan devor qiyomatdan oldin chiqadi deyishadi. O'sha devor qayerda? Buni hozir bilish mumkinmi? Avvalo, Qur'ondagi devor, ya'niki sad, to'g'rirog'i sad degani to'g'on degani. Bir narsaning yo'lini to'sib turadigan qurilgan to'g'onni sad deyiladi. Bizda endi shu devor deb o'rganib qolingan. Ana o'sha Qur'onda zikri kelgan sad qurgan inson Zulqarnayn ekanligi aytilgan, lekin Iskandar degan so'z yo'q u yerda. Bu adabiyotda adiblarni yozgan qissalarida o'sha amalni qilgan odamni Iskandar deyish odati bo'lgan, lekin Qur'onda Iskandar so'zi yo'q, Zulqarnayn so'zi bor. Zulqarnayn qurgan devor, ya'ni qurdirgan debdi bu yerda. Balki qurdirgan emas, qurgan, o'zi qurgan. Qurish davomida o'sha yerda yashaydigan mu'min musulmonlardan hashariga chaqirib yordam so'ragan. O'sha devor qiyomatdan oldin chiqadi deyishadi. Devor qiyomatdan oldin chiqmaydi. Balki o'sha sad, ya'niki to'g'onni Zulqarnayn Allohning amri bilan Ya'juj Ma'juj deb atalgan o'ta buzg'unchi bir demak jonzotlarni yo'lini to'sish uchun qurib qo'ygan bo'lgan. Ana o'sha Ya'juj Ma'jujlar dunyoga tarqalishidan mazkur to'g'on to'sib turadi. Ana qiyomat qoyim bo'lganishi yaqinlashganda alomatlardan bittasi Ya'juj Ma'jujlar o'sha devorni, ya'niki to'g'onni, sadni buzib yer yuziga tarqalishadi. Devor o'zi chiqmaydi. Balki devorni buzib, devorni ortida to'silib turgan Ya'juj Ma'jujlar chiqib, hamma yoqqa tarqaladi. Savolda o'sha devor qayerda? Buni hozir bilish mumkinmi? Deyaptilar. Devor mashriq tarafda ekanligi Qur'oni Karimda zikr qilingan. Lekin o'sha mashriqning qayerida, qaysi o'rkasida, qaysi uzunlikda yu, qaysi kenglikda ekanligi to'g'risida Qur'onda ma'lumot yo'q. Buni odamlar shunaqa narsa bor ekan, to'g'on qurilgan ekan, Zulqarnayn qurgan ekan, Ya'juj Ma'jujni to'sgan ekan degan gaplardan xulosa qilib, o'sha narsa palon bo'lsa kerak, piston bo'lsa kerak degan taxminlarni aytganlar bor. Jumladan buyuk Xitoy devorini o'sha narsa degan xayolga borib qolganlar ham bor. Lekin bular birortasi to'g'ri emas. To'g'onni haqiqatini, qayerdaligini, hajmini, qachon buzilib undan ortidan Ya'juj Ma'jujlar chiqishini faqat Alloh taoloni o'zigina biladi. Ikkinchidan bunaqa narsalarni qidirib topib aniqlashni Alloh taolo bizga amr qilmagan, buyurmagan, balki bu narsa to'g'risida Qur'onda kelgan haqiqatni bilishni o'zi bilan kifoyalansak yaxshi bo'ladi.